Hozir sizni aniq hayron qoldiraman. Qo'limdagi mana shu gazeta orqali Germaniyada qanchalik san'at, madaniyat, ta'lim rivojlanganini isbotlayman. Unday bo'lsa videoni oxirigacha ko'ring. Bu gazeta biz yashaydigan shahar gazetasi. Bu gazetada 1 oylik, 2 oylik bo'lgan planlar rejalashtiriladi. 2 kun ichida bizda katta shahar bayrami bo'ladi, yubiley yoshida va mana shu yubiley yoshida misol uchun bu yoqda qatnashgan o'sha odamlar nima yutib olishi mumkinligini, bu yoqda qanaqa voucherlar bor, qanaqa imkoniyatlar bo'lishi ko'rsatilgan yoki bo'lmasa o'sha shahar ichida 1 oy davomida yuz beradigan teatr uchrashuvlari, musiqa festivallari bo'ladi. Yoki bo'lmasa oddiy mana bu yoqda o'sha kuchugi bor bo'lgan, oddiy aholi bor qatnashsa o'sha kuchugini mashg'ulotlari bo'ladigan sahna ko'rsatilgan, juda ham qiziq. Farzandi bor bo'lgan ota-onalar birga borib, farzandiga to'g'ri parvarish qilish, qanaqa qarash mumkinligini ota-onalar bilan birga suhbat asosida konsultatsiya oladi. Albatta, bunaqa gazetalar oddiy aholini ma'naviy va ruhiy tomonlama hordiq chiqarishi uchun tashkillashtirilgan. Bunaqa tizim mavjudligi qanaqa zo'ra? Siz yashaydigan joyda ham shunaqa uchrashuvlar bo'ladimi? Siz meni qayerdan turib kuzatasiz? Komment yozib qoldiring.